Inson umrida shunday qadrli kunlar bo'ladiki, u kunlar mehr, quvonch va samimiy tilaklarga to'ladi. Bugun ham ana shunday unutilmas lahzalardan biri tug'ilgan kun. Bu shunchaki yoshga yosh qo'shilish emas, balki ortda qolgan go'zal xotiralar, erishilgan yutuqlar va oldinda kutayotgan yangi orzu-maqsadlar bayramidir. Shu go'zal kunda barchamiz ezgu niyatlar bilan yig'ilib, bugungi bayram egasiga eng samimiy tilaklarimizni yo'llash uchun yo'l olamiz. Assalomu Allo. alaykum. Assalomu alaykum. Sog'misiz? Salomatmisiz? Ha, yaxshi, Eng rahmat. bor uzr, bezovta qildim. Dilobarxon opa bilan bog'landimmi? Ha, men Dilobarman. Siz bilan tug'ilgan kun tabriklar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroq sahifasidan bezovta qilib turibman, opajon. Bugungi Allohimizga ne'mat, Habibimizga umid bo'lgan tavallud ayyomingiz, shukronalik, shodiyonalik kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Alloh umringizni ziyoda qilsin, taningizni sog'-omon, baxtli, saodatli yashamoqlikka Robbim nozi musharraf aylasin inshaalloh. Rahmat. Bugun sizni tavallud ayyomingiz, shukronalik, shodiyonalik kuningiz bilan tabriklash uchun tabrik jamoamizga juda ham chiroyli bo'lgan, go'zal, sara, samimiy niyat tilak hamda tabriknoma xatlari yetib kelgan ekan. Opajon, nima deb o'ylaysiz bugungi tabriknomani? Qaysi bir yaqiningiz, qaysi bir qadrdon mehriboningiz yuborgan bo'lishi mumkin? Albatta xo'jayinimda. Bugun sizni juda yaxshi ko'rib, hurmat qiluvchi eng yaqin qadrdon mehriboningiz sizga tabriknoma xatlarini yuborgan ekan va biroz qimmatli vaqtingizni olaman, ularni siz uchun atalgan tabriknomasini o'qib eshittiraman. Maylimi opajon? Xo'p, rahmat. Marhamat, qabul qilib olasiz. Gullardan-da go'zal insonim, mehribonim, qadri osmonim, sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum. Men uchun juda ham aziz va qadrli bo'lgan aziz insonim. Bugungi Allohimizga ne'mat, Habibimizga umid bo'lgan tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Hamisha bahordek, alvon lolalardek ochilib, mehrlashib yashang. Eng baxtiyor kunlar, osuda tunlar hamrohingiz bo'lsin. Har bir inson havas qiladigan mehrni, muhabbatni, qalb xotirjamligini sizga tilayman. Allohim sizni siylasin, siysin, o'z bayti tomon chorlasin. Makkatulloh, Madina, Ka'batullohni takror va takror ziyorat etish baxtiga musharraf qilsin. Inshaalloh Allohning baytida hojona degan unvon maqomlarni takror va takror egasi bo'lib yuring. Sizga bo'lgan qalbimda mehrim, muhabbatim, hurmatim cheksiz va chegarasizdir. Sizdek mehribon, aziz insonni hayot yo'llarimda yo'liqtirgan Robbimga ming shukrlar bo'lsin deyman. Hayotingiz bahordek go'zal, yuragingiz bahordek pok, orzularingiz esa osmondek keng bo'lsin. Duolaringiz samodek qabul bo'lsin. Sizni hech qachon g'am tashvish tutmasin. Yuzingizni quvonch, yuragingizni esa tinchlik to'ldirsin. Sizga qarab baxtli inson qanday bo'ladi degan savolga hamisha har kim javob topolsin. Chunki siz baxtni so'z bilan emas, yurak bilan his qiladigan, atrofdagilarga ham hamisha mana shunday go'zal mehr taratib turguvchi, shu qadar ko'ngli paxtadek oq bo'lgan ayolsizki, sizni juda yaxshi ko'raman va doim mana shu go'zal fazilatlaringiz bilan ulug'lanib, hurmatda yuring. Robbim hasaddan, darddan, birovga muhtoj bo'lishdan o'zi saqlasin. Hamisha har bir kuningiz yorug'likka, har bir qadamingiz esa ezgulikka to'lsin. Sizni juda yaxshi ko'raman va bugungi tug'ilgan kuningiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Yoshingizga fayz, umringizga baraka, ko'nglingizga orom, hayotingizga tinchlik yog'ilsin. Siz men uchun doim eng aziz, eng go'zal, eng mehrli insonim, qalbimning ardog'idagi qadrdonim bo'lib qolasiz. Inshaalloh, Allohim o'rtamizdagi hurmatni, mehrni, muhabbatni hech qachon yo'qqa chiqara olmasin. Hech qachon ko'zlar, nazarlar tegmasin. Yangi yosh hayotingizda go'zal bir sahifa bo'lsin. Bu sahifaga faqat va faqat baxt, quvonch, shodlik bilan yozing. Aslo unda armon, g'am, tashvish kabi tuyg'ular bo'lmasin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Doimo Rahmat.
doimo tinglaysiz dildagi zorim. Ahvolim so'raysiz har soat, har kun. Qalbimni zabt etgan suyukli yorim, rahmat hayotimda borligingiz uchun. Sizgacha kelmadi ko'nglimga bahor. Siz bilan quvonchga to'ldi har kunim. Doimo aytaman takror va takror rahmat hayotimda borligingiz uchun. Endi sizsiz meni ko'nglim to'lmaydi. Chunki yurak bo'lgan sevgingizga tutqun, shunchaki yaxshi ko'raman desam bo'lmaydi. Rahmat hayotimda borligingiz uchun. Yuzingizda hamisha quyosh nuridek tabassum porlab tursin. Borligingizni baxtiya bilguvchi biz mehribonlaringiz uchun, men uchun o'zingizni ehtiyot qiling. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, deya opajon. Mana shunday go'zal, sara samimiy niyat tilaklar ushbu kunda siz uchun yetib kelibdi. Sizni tabriklash uchun, xursand qilish uchun. Rahmat, rahmat. Sizga ham katta rahmat. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Hayotda shu qadar baxtli yashangki, baxtdan sarmast bo'ling. Inshaalloh qadringizni nondek aziz, qalbingizni qordek oppoq, hayotingizni Allohim zilol suvdek shaffof va tiniq qilsin. Faqat sizni chin dildan yaxshi ko'rib, hurmat qilguvchi go'zal qalbli insonlar bo'lsin hamisha yoningizda. Tug'ilgan kun muborak. Omon bo'ling, sog' bo'ling. O'zingizni hamisha Mayli, rahmat. asrab avaylab yuring opajon. Mayli, sog' bo'ling, rahmat. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Taqdirdan eng chiroyli sovg'a hayotimga kirganing, yurak edi go'yo kulbak, uni obod etganing. Men sensiz bir nafas yasholmayman, quvonchlarni his etolmayman. Bu taqdirning sinovlarini sensiz men yenga olmayman. Meni sev, sevgingdan osmonda uchay. Meni sev, hattoki o'zimdan kechay. Meni sev, sevaman deb qasamlar ichay. Meni sev, meni sev, sevgingdan osmonda uchay. Meni sev, tuyg'ularim ko'nglingga sochay. Meni sev, yolg'izlikdan butkul qochay. Meni sev. Sensiz orzular bekor, sensiz umidlar bekor. Aslo qilmayman inkor, sensiz yashay olmayman. Sensiz dunyo xilvatdir, qop-qorong'u zulmatdir. Mehrli tabassuming yuragimga quvvatdir. Meni sev, sevgingdan osmonda uchay. Meni sev, hattoki o'zimdan kechay. Meni sev, sevaman deb qasamlar ichay. Meni sev, meni sev, sevgingdan osmonda uchay. Meni sev, tuyg'ularim ko'nglingga sochay. Meni sev, yolg'izlikdan butkul qochay. Meni sev.